Assalomu alaykum, mijozlar, guruhimiz a'zolari. Motobloglarimiz uchun urug' ekadigan hamda dori soladigan selka so'ragan mijozlarimizga yangi turdagi don ekadigan selka apparatlarimiz yetib keldi. 7 ot kuchidan 17 ot kuchigacha motobloglarimiz uchun birga bir tushib beradi. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, narxlari bilan to'liq ma'lumotlar bilan yoritib beramiz. Shu videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, xo'p, 25-iyun sanasigacha kelib xarid qiladigan bo'lsangiz, narxlardan 100 ming so'mdan chegirmalarni qilib beramiz. Xo'p, ko'rib turgan selka apparatlaring 7 ot kuchli motoblogimiz orqa tomoniga hamda 17 ot kuchli motoblogimiz orqa tomoniga birga bir tushib beradi. Xo'p, ikki xil tomoni bor, ko'rishlik mumkin. Ikki xil tomondan tashlab ketadi, mana ko'rishlik mumkin. Bu регулировка qilsa ham bo'laveradi. Tashqariga, ichkariga bo'lib, don размер lari регулировка bo'ladi. Bu tomonida o'zini don размер larini ham o'zini регулировка lari bor. Bu selka apparatimiz dorini ham hamda urug', o'g'itlar bo'ladigan bo'lsa, o'g'itni ham tashlab ketish uchun mo'ljallangan bo'ladi. Ko'rishlik mumkin. Xitoy mahsuloti, заводской, O'zbekistonda ishlab chiqarilmagan заводской Xitoy mahsuloti bo'ladi bu selka apparatimiz. Sifatlari zo'r, orqa tomonidan ham ko'rishlik mumkin. Balon qismlari bor, zanjir orqali harakatlanadi. Orqa baloni ham hamda mana aylanish bitta-bitta tashlab tartibi ham shu zanjir orqali harakatlanadi. Mana o'rta tomonida o'zi zanjirlari bor. Bemalol zanjirlarni bo'shatib, mana olib qo'ysalar ham bo'laveradi, tursa ham bo'laveradi. Shu har bitta aylanganda bittadan urug'ni hamda dorini solib ketish uchun mo'ljallangan. Narx navosi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 150 dollardan доставка xizmatlari kelishilgan holatda bor. Bemalol shunaqangi selka hamda urug' ekadigan apparat qidirgan tanishlarga jo'natib bersangiz, topishdan chegirma bo'ladi. Manzilimiz Marg'ilonda, hokimiyat ro'parasida. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar, akalar. Chiroyli narxlar, доставка larini yetkazib beramiz. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishlari mumkin.